Bizlerga lisizdan yo'q qilib beringizlar, va gaylar sonra. Lisizdan bilan gap. Yo'q, xo'p, lisizdan. Gaylar, gaylar qaravursa, yashirib qaravursa. Ha, managa tuyqlarda men balla chaqasi olib boradi. Mana aka maniki. Mana mamadan davlat chiqib ketdi. Piyoda yuribdi. Bu piyoda yuraysa, boshlanasan. Mana qarang, to'xtang, hech kim mana qarang-da. Akajon, he, to'xtang, mana bitta narsa. Mana taqlatyapti, to'xtamayapti. Nima qiling? Mana ke, shu holat. Maka gaz balon bilan otamni zaharlab. Mana ke. Mana shuni yo'q, shu mumkinmi gazlab zaharlash mumkinmi shu holatda? Mana qay. Mana bu. Momolmiz az qosh chiqdi. Nima qilyapti bu momaga? Mana shu ba gaz balandi deb. Mana. Mana gaz balandi deb mana shu holat moma yutalib qoldi. Mana gaz sepyapti. Hamma yutilyapti. Moma mazas qosh chiqdi. Skor chaqirish kerak. Mana qarang. Mana momani holatini qarang, mana momani holati. Shu gaz balon sepish shartmidi? Ha, xo'p, bizlar yoshmiz, xo'p. Bizlar yoshmiz. Arish tog'a. O'ylab sepatda endi qarilar bor. Mana qarang, mana shuncha yosh betcha yo'lda chetida shu holatda, mana holatda. To'xta. Skori chaqirsin. Voy, chaqirib ver skorini. Yo'ldan qoch, yo'ldan, ha, yaxshi gapdingmi bugun? Yaxshi bo'lmaydi hozir.